Do'stlar, sizlar bilan men Olim Akramxon. Futbol o'yini boshlan, futbol emas, futbol kanalida qo'yibman. И futbol o'ynamaymiz. И nima o'ynaymiz? Ana bu nima edi ismi? Counter o'ynaymiz. Mana xullas, hozir o'ynaymiz. Endi mana Ruins 2. Hop. Hop. Hop, mana 2ga 1 o'yin o'ynaymiz. Mana Bear. Qoqildi. Qoqildi player. Hunter. Counter. Counter o'yinini anchadan beri o'ynab kelganim uchun men ancha yaxshi o'ynayman. Hop. Qurol tufta ekan. Hop, o'zimizning ham pulimiz yetadi bunga. Hop. Hozir, do'stlar. Hop. Hozir. Mana. Uzr. Do'stlar, uzr, do'stlar. Tortilib ketdi. Ketyapmiz, ketyapmiz, ketyapmiz. Mana qo'qamiz orqadan. Hunter. Bearni ham qoqsak, ayag'ining ismi Hunter bilan. Hop. Baliq shaklligida va kallaga mo'ljallaymiz. Kalla va kallasini yorib olmoqchimiz yana bir marta va gol. Kallasidan gol urib, gol yoribman. Uzr. Futbol hozir shunchaki bir o'yin qo'ymoqchi bo'lib qoldim va qo'yapman. Men o'ynashim shunday. Kuchli o'ynayman. 2ga 1, xohlasanglar 3ga 1 qilamiz. Mana 3ga 1. 3ga 1 o'yin boshlandi. Hop, men bir o'zimni Hunter chiqishi bilan qo'rqdi. Player. E'tibor bermaysizlar, chunki men ismimni o'zgartirmadim. Shark kelibdi. Shark qo'shilibdi. Сразу mana bunaqa qurol olibdimi? Hop. Endi biz mana bu qurolni olamiz va qoqishtiramiz. Hop, bekin olamiz. Bekinib sekin otamiz. Sekin berini qoqdik. Hop. Hop, mana yerdan chiqadi. Chiqmadi. Hop, хорош. Hop, shark oldi. Voy, bu yerda Hunter yo'q-ku. Hunter. Hunter. Voy. Hunter. Hunter. Yana bir marta o'ldira olmaysan. Hunter. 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 Hozir. Hunter. Topaman. Va o'ldir. Mana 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 yerda ekan, mana yerda ekan. Iflos. 46 qoldi. Yaxshi qurol. Voy, ololmay qoldim. 11 1 bir marta qoqib qo'ydi. Voy, voy. Voy, qo'qqan ko'rdinglarmi? Mine, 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 mine. Tomga chiqamiz. Hop, o'qlaymiz qurolni va saklaymiz. Mana shu yerda turibdi-da bitta. Voy, orqada, orqada, orqada. Voy! Player Bearni yutdi. Kallasidan qo'rqib qo'ydim. Bunday orqaga qarab shaqillatib, bor edi-ku. Voy, Hunter. Voy! Voy, manadan qo'rqib qo'yibdi. Demak, endi 5 marta o'libdi Hunter. Puli ko'payib qolib kuchayapti-da. Hop, uraman. Mana endi mana biz ham qurollarni olaveramiz bemalol. Chochaman, chorchaman qilib mana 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 mana. Voh, tema, tema. Bemalol, bemalol. Hozir, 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 hozir. Demak, hop, shark. Shark nima edi o'zbekchasi? Hop. Shark o'zbekchasini bilganlar kommentariyaga yozib ketamiz. Hop, bear bo'ldi. Shark o'zbekchasini bilganlar o'sha kommentariyaga yozamiz hunter. Shark bilan hunter o'zbekchasini bilganlar aytamiz, e'tibor bermaymiz. Hop, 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 hop. Oh, bear. Hunter oldi. Хорош. Hop, hop. Oh, shark ham oldi сразу. Uniki ham bir xil qurol ekan meniki bilan. Hop, ketyapmiz yana bir marta va hop, uramiz, uramiz, yana bir marta o'ynaymiz va hop, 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 hop. Hop, hop. Mana shark, hunter ekan buni ismi. Mana hop, bear oldi. Хорош. Hop, sakrash va otaman. Gol emas. Hop, hammangizga xayr, do'stlar, sizlar bilan men Ikromxon bo'ldim Futbol kanalida. Iltimos, obuna bo'lib, like bosib qo'yamiz. Xayr.